Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Mavlona Muhiddin janob xomushning huzuriga tashrif buyurarkan, ko'nglining bir chetida uning nimalar deyishini tusmonlar edi. Lekin bu dargohda Qalandar Qarnoqiga duch kelaman degan o'y yetti uxlab tushiga ham kirmagan edi. Xayriyat, u ham bu foniy dunyodan yuz o'girib, zohidlikni ixtiyor etibdi. Bilaks, kirmagan ko'chasi, ko'rmagan balosi qolmagan bu Qalandarning oldida nima qilar edi? Hazratlarning savollariga nima deb javob berar edi? Uni endi faqat bir o'y, bir xayol tashvishga solar edi. Alaqushchi uni qanday qarshi oladi? Nima deydi? U o'zi alaqushchining ko'ziga qanday qaraydi? Unga nima deydi? Bu o'y, bu tashvish hatto darvozada kutib turgan 3 nafar suvoriyni ko'rganda ham xayolidan ko'tarilmadi. Mavlona Muhiddin alaqushchini yaxshi bilar, uning bir so'zli odam ekanini, aytganidan qaytmaydigan bir qaysar ekanini ko'rgan edi. Yo u ham Mirzo Ulug'bekning fojiali taqdirini eshitib o'ylanib qoldimikan. Shoyat shunday bo'lsa, shoyat Mavlona Muhiddin dilida tug'yon, ko'z oldida qandaydir tuman, go'yo kalima keltirayotgandek shoyat so'zini takrorlay-takrorlay rasadxonaga yetganini ham bilmay qoldi. Faqat kuz oftobi charaqlab turgan rasadxonaning yuksak peshtoqlarini ko'rgandagina hushiga keldi. Keldi-yu, go'yo 20 yil umri o'tgan rasadxonaga emas, mudhish bir choqqa yaqinlashayotganday ot ustida g'ujanak bo'lib oldi. Aksiga olib, darvozani alaqushchi o'zi ochdi. Ignida uzun qora chakmon, boshida mudarrislar kiyadigan uchlik qora taqiya, sovuq bo'lishiga qaramay ko'ksi ochiq. Alaqushchi har narsani kutsa ham Mavlona Muhiddinni kutmagan edi. Ko'zlarini katta ochib, bir Qalandarga, bir otda g'ujanak bo'lib o'tirgan Mavlonoga qaradi. Nihoyat, kutilmagan mehmonlarning maqsadiga tushundi chamasi, labida bilinar-bilinmas kulgi bilan Mavlona Muhiddinga qarab ta'zim qildi. Xush kelibsiz, birodari aziz. Mavlona Muhiddin qizlarnikiday katta, timqora ko'zlari javdirab, bir qizarib, bir oqarib g'udrandi. Hazrat Nizomiddin xomush rasadxonadagi kitoblarni ko'zdan o'tkazib, son sanog'ini bilmoqni tiladilar. Alaqushchining lablaridagi kinoyali tabassum so'nib, ko'zlari qisildi. Mavlona qachon hazratlariga yukunmishlar? Otdan tushgan Mavlona tili g'uldirab bir nima dedi. Lekin uning so'zini anglab bo'lmas edi. Xo'p, siz kitoblarni ko'zdan o'tkazar ekansiz, navkarlarning muddaosi nedir? Boshiga dubulg'a kiygan cho'tir sipoh qovog'ini o'yib, biz endilikda rasadxonani qo'riqlab turamiz deb javob berdi. Alaqushchi yer ostidan Qalandar Qarnoqiga qaradi. Sipohlar rasadxonani qo'riqlar ekan. Sizning muddaongiz nedir, darvesh? Qalandar to'satdan ko'zlarini o'ynatib, bu savolga Mavlona Muhiddin javob bergay dedi. Borakalla Qalandar. Alaqushchi ichida unga tahsin aytib, Mavlona Muhiddinga yuzlandi. Rangidan qoni qochib, "Balli Mavlono" dedi. Salkam chorak asr tahsil ko'rib, boshqalarga ta'lim bergan bu tabarruk dargohga sipohlarni boshlab kelibsiz. Istang o't qo'ying, istang zeru zabar qiling, ixtiyor sizdadir, birodar aziz. Chuziq yuzi ganchdan yasalganday oppoq oqarib ketgan Mavlona Muhiddin novcha, ozg'in qaddi ikki bukilib, ko'zlarini yumib bir nafas turdi. Keyin tekis yerda qoqilib surinib rasadxona tomon yo'naldi. Lekin yong'oqdan yasalgan ikki tavaqali eshikning quyma halqalariga qo'l cho'zarkan yana to'xtab, lablari pichirlab yuziga fotiha tortdi. Mavlona Alaqushchi haq. Uning salkam chorak asr umri mana shu muhtasham binoda. Qishin yozin birday salqin, birday osoyishta, nimqorong'i xonalarda, tubsiz falakka qaratilgan olat va usturloblar yonida, kitoblar bilan liq to'la javonlar oldida o'tgan edi. Ajabo, u hozir marmar zinadan turib, pastga qarab ketgan mis olatning silliq yaltiroq sathini
va bu noyob olatga ro'baro qilib ochilgan qubbali shift o'rtasidagi tuynuklarni ko'rganda negadir birdan o'pkasi to'lib, ko'ziga milt-milt yosh oldi. Ha, Mavlono Muhiddin rasadxonaning eng pastki oshxonasida o'tirib, bu g'aroyib olat va usturloblar yordamida ko'kka tikilganda foniy dunyo tashvishlari xayolidan butunlay ko'tarilar, dili bo'lakcha bir zavq va hayratga to'lar, nazarida hududsiz koinot bilan allaqanday ilohiy kuchlar bilan milt-milt yongan sirli sitoralar bilan uzoq va osuda suhbat qilar edi. Ey Parvardigori olam, nechun u ma'sud damlardan, ilhom parisining mehribon qanotlari ostida o'tgan u yorug' kunlardan mahrum qilding? Nechun uning gardaniga Mavlono nomiga nomunosib bu tuban ishni yuklading? Boshiga bu tashvish, ko'ngliga bu g'am anduhni solding. Bu o'y dilini chulg'ab olgan bu tiniq mung kutubxonaga kirganida yana ham avjiga chiqdi. Kutubxona ustod davrida qanday bo'lsa shunday turar, tokchalardagi kumush shamdonlarda shamlar yonar, qator kursilar oldidagi xontaxtalarga dasta-dasta kitoblar taxlangan, burchakdagi Mirzo Ulug'bekning yo'lbars terisi yopilgan baland kursisida uning zarbof to'ni bilan qora duxoba taqiyasi yotardi. Go'yo Mirzo Ulug'bek hayot, go'yo u hozir kirib kelib o'z joyiga o'tiradi va sal bo'g'iq, vazmin ovozda falakiyot sirlari to'g'risida suhbat boshlaydi. Ala qushcha qo'llarini ko'ksida qovushtirganicha eshikdan kirgan joyda devorga suyanib turardi. Mavlono Muhiddin esa bu sokin va muazzam ilm koshonasida hokim bo'lgan allaqanday sirli va ilohiy ruhdan a'zoi badani jimir-jimir qilib javonlar yonidan bir-bir bosib to'rga o'tdi. U kitoblarga qo'l tegizmadi. Ko'k, sariq, yashil va pushtirang charmdan qilingan qalin qo'l yozmalarini ushlab ko'rmadi. Ipak va movutga o'ralgan risolalarga tegmadi. Lekin shiftga taqalgan javonlarga ko'z tikib, to'rga o'tayotganda yo'q bildi. Eng nodir asarlar, ehtiyotkorlik bilan saqlanib kelayotgan ko'p qo'lyozmalar yo'q edi. Xususan to'rda bo'lakcha e'tibor va ehtiyotkorlik bilan saqlanadigan Movarounnahr fozillari va allomalarining qalin-qalin kitoblari, ipak matolarga o'ralgan qo'lyozmalari ko'rinmas, ularning o'rnida boshqa kitoblar turar edi. Ha, Mavlono Muhiddin bu yerdagi har bir kitob, har bir qo'lyozma, har bir risolani bilar, topib ber desa ko'zini yumib topib bera olar edi. Mana bu yerda harir ipak parda bilan to'silgan alohida javonda ustodning qo'lyozmalari va risolalari saqlanardi. Bu yerda uning qora charm muqovaga solingan 4 jildlik 4 ulus tarixi degan kitobi turar, ipakday mayin oq qog'ozga bitilgan ziji ko'ragoni jadvallari ham shu yerda saqlanar, jadvallarning yonidan sharhlovchi risolalar joy olgan, yuqoriroqdagi tokchalarga esa ikki ustod Jannat makon Qozizoda Rumiy bilan G'iyosiddin Jamshid kitoblari terilgan edi. Bu nodir qo'lyozmalar, har biri bir qadoq tilla bahosidagi ul kitoblar qayda? Ularni kim oldi? Ala qushchimi? Kitoblarni yashirgan bo'lsa, tillalar ne bo'ldi? Yashirsa ham, qayga yashiradi? Bu xatarli yumush bir o'zining qo'lidan kelarmi? Kelsa, nechun tunov kuni yordam so'rab bordi? Lekin kitoblar yo'q. Eng noyob qo'lyozmalar gumdon qilingani shak shubhasiz edi. Mavlono Muhiddin orqasida ali qushchi turganini sezar edi. U alining odatini, axtidan qaytmaydigan o'jar odam ekanini bilar, hatto shu topda poygakda g'azabdan qaltirab turganini ham his etar edi. Yo'q, aliga hech narsa demaydi. Janob Nizomiddin Xomushning so'zlarini unga aytmaydi. Xayoli quyunday to'z to'polon bo'lib ketgan Mavlono Muhiddin nima qilishini bilmay to'rga borgan joyida uzoq turdi. Keyin qo'rqibgina eshik tomon yurdi. U ali qushchiga lommim demay chiqib ketmoqchi edi, lekin ali qushchi gavdasi bilan eshikni to'sdi. Xo'sh, birodari aziz, barcha kufur kitoblar joyida ekanmi? Ha, dedi Mavlono Muhiddin shoshib. Joyida, joyida. Bu so'zni Xomush hazratlariga ham aytadilarmi? A, Mavlono Muhiddin yalt etib ala qushchiga qaradi. Ala qushchi ko'zlari qisilib, qiyg'ir burnining kataklari g'azabli pirpirab, unga qadalib turar,
Rangidan qoni qochgan, lablari qattiq qisilgan edi. Ha, ha, aytamen, dedi Mavlona Muhiddin dovdirab. Aytamen. Senga bir savolim bor, Mavlona, dedi alaqushchi. Uning ovozi to'satdan o'zgarib, bo'g'iq eshitildi. Shu bukun tunda a'lo hazratlari, ustod Mirzo Ulug'bek qatl qilinganidan xabaring bormi? Yo sarvari koinot, o'zing madad qilgaysan, dedi Mavlona Muhiddin ichida. U go'yo alaqushchining tarsaki tushirishidan qo'rqqanday g'ujanak bo'lib devorga suyanib turardi. Ha, bu kun barcha ilm ahli qora motam tutmishdir. Toki barcha ahli urfon ustodi, ma'rifatparvar inson Mirzo Ulug'bek johil maddohlar qo'lida qatl bo'ldi. Nechun indamaysan? Sukut alomati rizo. Barini bilursen, bilib turib egninga qora kiyib motam tutmoq o'rniga uning muqaddas dargohini tintmoq va talamoq niyatida kelibsen. Birodarim Ali, dedi Mavlona Muhiddin yig'lamsirab. Ne qilay? Men bir nogiron bandayi ojiz bo'lsam. Yo'q, bandayi ojiz emas, bandayi nobakor sen. Bor, o'sha qotillar birla qotil shahzodanga ayt. Bu tabarruk dargohdagi barcha kitoblar yo'qolgandi. Bu dargohga o't qo'ymoq kerakdi. Va lekin bir narsa yodingda bo'lsin. Tepangda shahid o'lgan Allohning begunoh bandasi, allomalar sarvari ustod Mirzo Ulug'bekning arvohi turibdir. Mavlona Muhiddin to'satdan turgan joyida chayqalib ketib, devorni ushlab qoldi. Mavlono Ali, dedi allaqanday dardli ovozda. Nechun bu haqorat, bu ko'rgulik Haq taoladan bo'lsa men bechora ne qilay? U oppoq nozik barmoqlari bilan ko'z yoshlarini artib, alaqushchiga qaradi. Parvardigori olam shohid, bu ma'shum xabarni eshitib yuragim qon bo'ldi. Lekin ne qilay, singan ko'zani tuzatib bo'lmaydir Mavlona. Faqir esam, Mavlona Muhiddin o'ziga, o'zining hozirgi ayanchli holatiga rahmi kelib, o'pkasi to'lib yig'lab yubordi. Alaqushchi yuzi burishib, teskari burildi. U hammadan ko'ra Mavlona Muhiddinning ko'z yoshidan qo'rqardi. Chunki bu odam hamisha shunday qilar, boshiga mushkul tushib, irodasi sinaladigan paytlarda doim ko'z yoshi to'kib qutilib ketardi. Alaqushchi alam va g'azab ustida ko'ngliga kelgan eng achchiq, eng ayovsiz so'zlarni ichiga yutib, qo'lini siltadi. Kamina ko'nglimda bor so'zni aytdim. Qolgani vijdoningga havola, Mavlona. Senga aytadurg'an boshqa so'zim yo'q. U shunday deb eshikni bir tepib ochdi. Mavlona Muhiddin ketish-ketmasligini bilmaganday bir lahza kalovlanib turdi. Keyin yengining uchi bilan ko'z yoshlarini artib, tik pilla boyalarini bir-bir bosganicha pastga tushib ketdi. Alaqushchi vujudida qattiq holsizlik sezib, o'zini kursiga tashladi-da, ko'zini yumdi. Ha, u tunov kungi uchrashuvdan keyin Mavlona Muhiddindan yaxshilik kutmagan edi. Lekin qo'lini yuvib qo'ltig'iga urmagan ham edi. Ko'nglining bir chetida zaifgina bir nur, bir umid miltirab turar edi. Endi bu nur ham so'ndi. Endi hamma og'irlik, hamma sinov yolg'iz uning zimmasiga tushadi. U barcha sinov, barcha og'irlikqa bardosh bermog'i kerak bo'ladi. Alaqushchi kimdir yelkasiga qo'lini qo'yganini sezib ko'zini ochdi. Yonida Qalandar Qarnoqiy bilan Miram Chalabiy turardi. Mavlona Muhiddin ketdimi? Ketdi, dedi Qalandar. Sipohlarchi? Ikki sipoh darvozani qo'riqlab qoldi. Birovi Mavlona bilan ketdi. Sen nechuk ketmaysan? Men? Qalandar Miram Chalabiyga qarab ko'zini qisdi. Faqir, beg'am, betashvish bir gado edim. Endi bu ma'sud kunlar o'tib ketdi. Mavlona Muhiddin xomush hazratlariga borib sirni ochsa, uyim kuyadi ustod. Alaqushchining lablariga kulgi yugurdi. Uying bo'lmasa nimang kuyadir? Qo'rqma, ayrilsang eski quloqing bilan yirtiq jandangdan ayrilasan. Endi qayga ketmoqchisan, inim? Endi Qalandar katta quloqini boshiga ishqab yelkasini uchirdi. Endi lahimni ochib bersangiz, usta Temurbek Samarqandining g'origa borib turaman. Siz ne qilursiz, ustod? Alaqushchi mayus bosh chayqab, javondagi kitoblarga tikildi. Kamina, hech qayg'a ketolmas men, darvesh. Ehtiyot bo'lmoq darkor, ustod. Bilaman, va lekin, yo'q, hech qayg'a bormayman. 40 yil qirg'in kelsa, ajali yetgan bo'ladir, darvesh. Ketsang mana, Miram Chalabiyni ham olib ketgaysan. Ko'm-ko'k ko'zlari javdirab turgan Miram Chalabiy qovog'ini solib boshini chayqadi. Yo'q, ustod. Siz qayda bo'lsangiz, men ham yoningizda bo'laman.
Ala quşçu uni yelkasidan mehr bilan quchdi da, belidagi kalitlar orasidan birini tanlab olib, tik zinalardan pastga, lahimga olib tushadigan qorong'i yo'lkaga tusha boshladi. Shahzoda Abdullatov kechasi tun yarimdan oshguncha To Mirza Ulug'bek orqasidan ketgan Amir Sulton Jondor u kutgan xabarni keltirmaguncha mijja qoqmadi. Xabar kelgandan keyin esa go'yo yelkasidan tog' ag'darilganday yengil tortib o'zini Amir Temurning oltin kursisiga tashladi-yu uxlab qoldi. U qancha uxladi bilmaydi. Bir mahal xuddi tepasida birov turganday cho'chib uyg'ondi. Shiftdagi jimjimador qandilga terilgan shamlar nechundir o'chib qolgan, faqat eshik ustidagi tokchada bittagina sham miltirab turar, uning zaifgina shulasi poygaknigina yoritar, ulkan xonaning qolgan burchaklari nimqorong'i edi. Shahzoda yuragi gurs-gurs urib, o'rnidan sekin turdi. Nazarida o'rdaday keng shohona xonaning qorong'i burchaklarida chir aylana saf tortgan oltin kursilar tagida to'rga osilgan og'ir darparda orqasida kimlardir yashirinib olgan u undan ko'zlarini uzmay hatto harakatlarini kuzatishar edi. Yo xudovandi karim, o'z panohingda saqlagay sen. Shahzoda xonani chulg'ab olgan mudhish jimlikka quloq solib, tirnoqlarigacha jimirlab bir lahza turdi. Keyin go'yo burchak-burchakdagi soyalarni cho'chitib yuborishdan qo'rqqanday, oyoq uchida yurib, tokchalardagi shamlarni yoqdi. Qorong'i xona yorishib, tilla suvi yuritilgan nozik bezaklar go'yo jon kirganday yarqarab ketdi. Shahzoda a'zoyi badani bo'shashib, o'zini yana tilla kursiga tashladi-yu, boshini qo'llari orasiga oldi. Unga ne bo'ldi? Nechun yuragi tuzoqqa tushgan qushday pitirlaydi? Nechun ko'nglini bu mudhish qo'rquv chulg'ab oldi? Nedan qo'rqadi? Alhol barcha xavf-xatarga chek qo'yilmadimi? Endilikda butun Movarounnahrga hokimi mutlaq bo'lmadimi? Halloqi olam unga saxovat qilib, yavmi saodatga yetkarmadimi? Yo Amir Sulton Jondor keltirgan shum xabar uni qo'rqitib yubordimi? Yo'q, u kun bo'yi Amir Jondorning yo'lini ko'zi to'rt bo'lib poyladi. Har safar eshik taqillab, bo'sag'ada balxiy saroybon ko'ringanda, yuragi bir hapriqib, o'rnidan turib ketar, undan Amir Jondor degan so'zni kutar, boshqa bir kimsa tashrif buyurganini eshitganida esa, hafsalasi pir bo'lib, joyiga o'tirib qolar edi. Nihoyat, tun yarmidan oqqanda eshik to'satdan shitob bilan ochilib, Amir Sulton Jondor kirib keldi. Amir yelkasida qora xurjin, Oysimon egri qilichini eshikka sharaqlatib urib, shaxt bilan kirib keldi-da, poygakka tiz cho'kib, sajda qildi. Shahzoda yuragi tomog'iga kelib tiqilganday tuyulib, lablarini zo'rg'a qimirlata oldi. So'zla. Soxt sumbati kelishgan Amir Sulton Jondor barvasta qaddini rostlab, kaftining qirrasi bilan tomog'ini ishqaladi. Boshini tanidan judo qildik. Shahzoda a'zoyi badanini sovuq ter bosib, Qayta deb shivirladi. Amir Jondor yelkasidagi xurjinni gurs etib yerga tashladi-da, uni kavlay boshladi. Shahzoda yuragi muzlab orqaga tisarlarkan, yo'q, ko'rsatma degan ma'noda qo'l siltadi. Amir Jondor g'alati kulimsirab, xurjinning og'zini yoparkan, qayga dafn eturmiz deb so'radi. Shahzoda bu mashum xabarni qanchalik sabrsizlanib kutmasin, nechundir dafn to'g'risida o'ylamagan edi. Nima deyishini bilmay, tili lol bo'lib qoldi. "Go'ri mirgami?" dedi Amir Jondor shivirlab. Shahzoda yana sarosima ichida bosh chayqadi. "Yo'q, aslo. Balli sizga davlat panoh," dedi Amir Jondor. Dini Muhammadiyga qilich ko'targan bu dajjolni Fotihi Muzaffar maqbarasiga dafn qilsak, gunohi azimga qolarmiz. Uni bedillar uyasi bo'lmish o'z madrasasiga yerlamoq darkor. Shahzoda ijirg'anib qo'l siltadi. Bas, ne qilsang-da tezroq qil, lekin tirik bir jon bilmasin. Amir Jondor ko'zini qisdi. Tuya ko'rdingmi, yo'q. Amir g'alati ishlaganicha orqasi bilan yurib chiqib ketdi. Shahzoda esa ustidan tog' ag'darilganday bo'lib o'zini oltin taxtga tashladi. Allohga shukr. Mana endi
Nogahon qibla tomondagi devorga tutilgan ipak parda orqasida bir nima g'ichirlaganday bo'ldi. Shahzoda shitob bilan o'girilib qaradi. Ha, parda chindan ham qimirlar edi. Shahzoda ko'zlari ola-kula bo'lib jon holatda qilichini qinadan sug'urib oldi-yu, bir sakrashda to'rga o'tib, parda qimirlayotgan joyni qulochkashlab chopdi. Maxfiy eshikning qulfiga tekkan qilich yulduz sachratib sharaqlab ketdi. Parda kesilgan joyda quyma po'lat eshik qorayib ko'rindi. Hech kim yo'q edi. Shahzoda peshonasidan shig'illab oqqan sovuq terni sidirib tashlab, o'zini yana kursiga otdi. Ajabo, unga ne bo'ldi? Nechun tutraydi? Nechun istirob chekadi? Padari buzrukvor atalmish betafoq shoh qatl bo'lsa, shahzodaning gunohi ne? Uni qatl qilgan o'z g'animi Said Abbos emasmi? Kim unga dini islomga muqovamat qilib barcha ulamoyi zabardastlar, Saidlar barcha ummati Mustafoni haqorat qil dedi? Parvardigori olamning qahridan qo'rqmay, arshi aloh hisoblanmish koinot sirlarini ochmoqqa jazm etgan ekan, o'z jazosini oldi. Zotan, shahzoda undan, qiblagoh deb atalmish bu bemehr mutakabbir shohdan ne yaxshilik, ne mehr saxovat ko'ribdiki, unga kuyinadi. Padar bo'lib, bir marotaba bag'riga bosmadi, o'g'lim deb boshini silamadi. Bor mehr saxovatini, bor shirin so'zini farzandi arjumandi shahzoda Abdulazizga baxsh etdi. Uni suydi, bag'riga bosdi. Abdulatifni esa bemehr, bag'ritosh enagasi Gavharshod begimning tarbiyasiga topshirdi. Ko'xlik bo'lsa ham chehrasi sovuq, yupqa lablariga tabassum qo'nmaydigan bu shaddod xotin esa uni nechundir bolaligidanoq yomon ko'rib qoldi. Gavharshod begim barcha nabiralari orasida yolg'iz Mirzo Boysunqorning arzanda farzandi Xomsemiz Alauddavlani suyar, yolg'iz uni erkalar sirdosh tutar edi. Abdulatif esa bobosi Shohruh Mirzoning dabdabali muazzam saroyida tirik yetimcha bo'lib ko'ngli o'ksib o'sdi. Bolaligi ham mayli, yigit bo'lganida ne inoyat, ne yaxshilik ko'rdi bu otadan. Buzrukvor hisoblanmish bu zot uni hamisha kamsitib, hamisha tahqirlab suyuklisi Abdulazizni ulug'lashga harakat qildi. Bilaks, Abdulatifning Tarnob jangida ko'rsatgan jonbozligini, uning Alauddavla ustidan qozongan fathi nusratini Abdulazizning g'alabasi deb fatho berarmidi? Basharti o'shanda Tarnob qirlarida Mirzo Abdulatif o'z suvorilari bilan suvron solib kelib, padariga yordam qo'lini cho'zmaganda ahvoli ne bo'lar edi uning? U ham mayli, Alauddavlani tormor etib, Hirotni zabt etganida ne qildi? Ixtiyoriddin qalasiga yashirib qo'ygan Abdulatifning tilla va javohirlarini tortib olmadimi? Xazinaga tilla kerak degan bahonada uning barcha boyligini, bobosi Shohruh Mirzo inom etgan qimmatbaho buyumlarini, barcha zeb ziynatlarini, Amir Temurdan qolgan oltin ma'budalarini barini tortib olib Samarqandga jo'natmadimi? Unisi ham mayli, sal o'tmay kuch to'plab kelgan Alauddavla Hirotni qamal qilganda padar bo'lmish bu zot unga yordam qo'lini cho'zdimi? Yo'q, yordam qayda? Alauddavla Hirotni zabt etgach, uning Abdulatifning ko'nglini ko'targan bo'lib Balxni berdi-da, o'zi shu shon-shavkati, shu mahobati bilan Mavaraunnahrga biqinib oldi. Unga arzimagan Balxni berib, go'zal Dorussaltanani farzandi Munisi Abdulaziz tasavvuriga topshirdi. Shahzoda bo'lib o'tgan nizo-nifoqlarni eslagan sayin, tomir-tomirlarida qoni jo'shirib, o'rnidan turib ketdi. U kechadan beri shu o'ylar bilan o'zini tinimsiz qamchilar, ko'ngliga tukkan hamma kek, hamma adovatni eslashga tirishar edi. Shunday qilmasa, qalbini allaqanday shubha kemira boshlar, bu shubhalar ko'nglining bir chetida mudrab yotgan iliq esdaliklarni qo'zg'ab, pushaymonga aylanishidan qo'rqar edi. Ha, padari pok atalmish bu zot unga biron bir yaxshilik qilmadi. Bilaks, uning shon-shavkatiga, dovrug'i va lashkarboshilik salohiyatiga rahna soldi. Oxirgi uchrashuvda esa shukrona bildirib, unga oq fotiha bermoq o'rniga yomonlikni bashorat qildi. O'z qiblagohiga qilich ko'targan zurriyot abadul abad baraka topmas dedi. Uning qilich ko'targanini bu betafiq ota qaydan bildi? Bu sirni unga kim ochdi? Bugun tunda sodir bo'lgan bu ishni erta Samarqand ahli eshitsa ne deydi?
Bu munofiq Said Abbos bilan badxoh Amir jondorga ishonsa bo'lurmi? Boya Amir nechun ko'zini qisib ishshaydi? Shahzoda to'satdan xayoliga kelgan mudhish shubhadan karaxt bo'lib, turgan joyida qotib qoldi. Ha, bu qattol Amirning ishshayishi bejiz emas.